Bu Samarqandga ilk tashrifim. Samarqand Davlat Universiteti va Angulyum Universitetlari o'rtasida yo'lga qo'yilgan ilmiy akademik almashinuv doirasida ayni kunlarda Samarqand Davlat Universitetida tadqiqot olib boryapman. Bu yerda arxeologik tadqiqot jarayonlari, tarixiy muzeylardagi noyob eksponatlarni o'rganish bilan bir qatorda ularni suratga olib, O'zbekiston san'ati tarixi mavzusida film yaratishni maqsad qilganman. Shu kunga qadar Samarqandda joylashgan barcha muzeylar bilan tanishib chiqdim. Meni eng qiziqtirgan muzey Afrosiyob Samarqand shahar tarixi muzeyi bo'ldi. Bugungi seminarda Samarqand Davlat Universiteti magistrlariga Fransiya muzeylari haqida ma'lumot berishga harakat qildim. O'ylaymanki, Angulyum Universiteti va Samarqand Davlat Universiteti o'rtasidagi hamkorlik aloqalari bundan keyin ham samarali davom etadi.